Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Keyingi obyektimiz ham bu yerda bitta mana Eron qishcha fasonda. Ko'chadan qaraganda xuddi g'isht terilganday bo'ladi bu yerda. Bu yerga mana chetlariga mana shunaqa kafildan, granitdan kafil terildi. Bu yerga g'ishtcha bo'ldi. Eron qishcha fasonda gibki kamin, gibki klinker. Gibki klinker. E'tibor qilsangiz, juda ajoyib, juda chiroyli chiqqan. Liniyalari ham hammasi konkret bo'ldi. Mana darvozaning chetiga mana shu taroqcha fasondan bo'lgan pinoplastdan tiyaga buni ham o'zimiz chiqarib berganmiz. Tiyaga kerakmi, mana shu gibki klinkerlar kerakmi, aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol. Kommentariyada fikrlaringizni qoldirib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar faqat. Mana shunday foydali videolar ko'raverasizlar. Pastdagi nomerga aloqa qilsangiz, gibki kamin, gibki klinker, termopanel, termotraventin hammasidan bor, pinoblok, pinopolistiroblok hammasidan bor. Pastdagi nomerga aloqa chiqasizlar. Manzil Samarqand viloyat Bozorg'om Jumada. Buni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi 85 ming so'm 1 kvadrati, ichiga kleysi o'zini yopishtiradigan 500 gram kvadratiga ustidan o'riladigan laki qo'shib beriladi. Samarqand bo'ylab dastavka ham ichida. Bemalol olib chiqarasizlar. Katta rahmat.